Anabatagi masalalar, 7-chi masala. Bu masalada mana aylana tasvirlangan. Mana bu ichki chizilgan burchak 110 gradusga teng ekan. A mana bu markaziy burchakni toping. X bilan belgilangan markaziy burchakni toping. Va masalani yechishni boshlaymiz. Agar mana bu ichki chizilgan burchak 110 gradus bo'lsa, u holda mana bu yoy bundan 2 marta katta bo'ladi. Ya'ni 110 ni 2 ga ko'paytirsak 220 gradus bo'ladi. O halde biz mana bu yoyni topishimiz mumkin yuqoridagi. Bu 220 gradus bo'ldi. Nargi yoyni topish uchun 360 dan 220 ni ayiramiz. 360 gradus minus 220 gradus. Bu teng 140 gradus bo'ladi. Demak mana bu yoy 140 gradusli yoy ekan. O halde markaziy burchak ham 140 gradusga teng bo'ladi. Javob x teng 140 gradus. Xo'p, shunday qilib javob markaziy burchak 140 gradusga teng. 8-chi masalaga o'tamiz. Mana aylana tasvirlangan, ichki chizilgan burchak 55 gradus. Dastlab yerda A nuqtadan ikkita urinma o'tkazilgan. A, B va A C urinmalari o'tkazilgan. Urinish nuqtalari B va C. Mana bu ichki chizilgan burchak 55 gradusga teng. U holda mana bu burchakni toping. X. A burchakini toping. Masalani ichki o'tamiz. Ichki chizilgan burchak 55 gradus bo'lsa, u holda mana bu yoy undan 2 marta katta bo'ladi. Ya'ni bu 110 gradusli yoy bo'ladi. 110 gradus bo'ladi bu yoy. Bundan tashqari, aylana markazini, o'ni mana urinish nuqtalari bilan tutashtirsak, bu yerda burchak 90 gradus bo'ladi. To'g'ri burchak hosil bo'ladi. Agar mana buni tutashtirsak, bu burchak ham to'g'ri burchak bo'ladi. Bu yoy 110 gradusga teng. U holda markaziy burchak ham 110 gradus bo'ladi. 110 gradus. Chunki markaziy burchak o'zi turgan yoy bilan bir xil o'lchanadi. Xo'p, endi mana bu to'rt burchakni qaraymiz. O, B, A, S. Uni biz 3 ta burchagini bilamiz. 90 gradus, 110 gradus, 90 gradus. Uni bilgan holda biz x ni topishimiz mumkin. Ya'ni x qo'shuv 90 gradus qo'shuv 110 gradus qo'shuv 90 gradus teng burchaklar yig'indisi 360 gradus bo'ladi. Xo'p, 90 ga 90 ni qo'shsak 180 bo'ladi. O'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, bu yerda 180 gradus qoladi. 110 gradusni o'tkazsak x teng 70 gradus qoladi. Shunday qilib x burchak, ya'ni a burchak 70 gradusli burchak ekan. Navbatdagi masala. Masala matn bilan berilgan. Markaziy burchakka mos yoy aylananing 6dan 1 qismiga teng. Shu markaziy burchakni toping. Yoy aylana chizamiz. Markaziy burchak. Birta markaziy burchak chizamiz. Mana yoy, markaziy burchakka mos yoy. Aylananing mana bu markaziy burchak x unga mos yoy aylananing 6dan 1 qismiga teng. To'liq aylana 360 gradus. 360 gradusni 6dan 1 qismi, ya'ni 6 ga bo'ladigan bo'lsak, 60 gradus bo'ladi. Demak, mana bu yoy 60 gradusli ekan. U holda x ham 60 gradus bo'ladi. Javob x teng 60 gradus. Navbatdagi masala. Aylananing MN vatari 140 gradusli yoyni tortib turadi. MN vatar o'zi tortib turgan yoyning ixtiyoriy nuqtasidan qanday burchak ostida ko'rinadi? Bu masalani yechamiz. Yana shu aylanadan foydalanamiz. MN vatar 140 gradusli yoyni tortib turadi. Demak, MN vatar o'tkazamiz ixtiyoriy. Demak, 140 gradusli yoyni tortib turar ekan. Hammasi aylana 360 gradus bo'ladi. Bu 140 gradus bo'lsa, nargi qismi va 360 dan 140 ni ayiradigan bo'lsak,
220 gradus bo'ladi. Demak, mana bu yoy 220 gradus. Xo'p, savol. Endi men avatar o'zi tortib turgan yoyning ixtiyoriy nuqtasidan qanday burchak ostida ko'rinadi? Ya'ni birinchi qismida tortib turadi deb aytilyaptimi? Ya'ni mana yoy nazarda tutilyapti. İhtiyari noktasından, ihtiyari noktasından alamız. Kendi burçak aslında görünürdü, MN. Yani bu noktadan M ve N'lerle tutaştırsak, bana bu burçak neçe geteyim buladı? X ben belgeleydik. Demek X burçakını tapağımız. Ha, X burçak, içki çizilgen burçak buladı. İçki çizilgen burçak, özü tarafından yayının yarma bulan ölçen adı, yarma geteyim. Yani X deyim. Bu yay 220 gradus, 220 gradus taksın 2. O halde 110 gradus buladı. Şimdi ekran x 110 gradus eken cevap 110 gradus, 110 graduslu burçak aslında görünmeli.